Tayyorman, tushyapman. Tanishing, bu men Dilshoda va bugun men ovsinlik bo'lyapman. Xush kelibsiz, yangi qul. Oling jonim. Opajon, choy. Opajon biron mehribonlarlik. Xush kelibsiz qullikka. Voy, Umidaxon. Labi, opajon. Mana bu tegi turgan idishlarni yuvib qo'ying, Oyjon ko'rmasinlar. Yuvilmagan idishlarni ko'rsalar yomon ko'radilar. Rahmat, opajon, biron mehribonsiz. Ey. Ha, endi siz Oyjonni ko'ziga yaxshi ko'rining deyman-de. Ovsinjonu. Mana bu kirlarni tezda qo'lda yuvib qo'ying. Kir mashina bor, opajon, kir mashinada yuvib qolaman. Voy, Oyjon qo'lda yuvilgan kirlarni yaxshi ko'radilar, Umida. Xo'p. Oyjonni ko'ziga yaxshi ko'rining deyman-da. Молодец, Umidaxon. Endi antaga o'tinlarni tezda chopib qo'ying. Erkak kishi chopmaydimi o'tinlarni? Voy, Oyjon ayol kishi chopishni yaxshi ko'radilar, o'shaning uchun siz chopib qo'ying. Xo'p. Endi xafa bo'lmang, Oyjonni ko'ziga yaxshi ko'rining deyman-de. Hormang, Umida. Bo'ldi, opajon, maydalab tashladim. Ana endi tezda ketmonni olingda, yerlarni chopib tashlang. E, bo'ldi. Jonimga tegib ketdi, ketaman. Men sizni o'ylab, Oyjonga yaxshi ko'rsataman desam, siz menga jahl qilyapsiz. Kechiring, opajon, kechira qoling. Kechirdim. Endi tezda tepaga chiqib tovlarni supurib qo'ying, xo'p, asalim.